men tashrif buyurgan barchaga shuningdek loyihani ommalashishiga yordam berayotgan axborot hamkorlarimizga minnatdorchilik bildirmoqchiman bugun ko'p mavzularga to'xtalib o'taman ulardan ba'zilari sizga yoqmasligi mumkin lekin sabrliroq bo'ling men sizning dushmaningiz emasman ayni paytda men sizga jamiyatingiz haqida siz bilmagan narsalarni aytib bermoqchiman nima desangiz ham so'zlar suhbatdoshning miyasiga kiradi va u tomonidan aynan u yashayotgan jamiyatga mos ravishda qabul qilinadi u sizning xabaringizni har doim ham tushunavermaydi savol shundaki biz so'zlari aniq ma'noga ega bo'lgan til yarata olamizmi misol uchun ba'zida biz bir birimizga dam olish kunlarini yaxshi o'tkazing deymiz nega biz butun hayotingizni yaxshi o'tkazing demaymiz nega faqat dam olish kunlarini tilimiz eskirgan mos kelmaydigan tilni rivojlantirish mumkinmi mü? biror kishi muqaddas kitobni o'qiyotganda iso buni nazarda tutgan deb aytishi mumkin yana kimdir yo'q u shuni nazarda tutgan deydi uchinchisi ikkalangiz ham noto'g'ri aytyapsiz u aslida shuni nazarda tutgan deb aytadi va shuning uchun lyuteranlar 7 kun izdoshlari katoliklar mavjud chunki muqaddas kitobni turlicha tushunish mumkin kimyo matematika tabiatshunoslik muhandislik tillari nomuvofiqlikka tobe emas Kimyogar formulani yozsa u qaysi davlatda o'qilmasin hamma joyda bir xil talqin qilinadi men sizga aytmoqchimanki talqin qilinishi mumkin bo'lmagan tilni yaratish imkonsiz aslida biz o'zaro emas balki bir birimiz bilan gaplashamiz bu jiddiy muammo shuning uchun huquqshunoslar mavjud ular so'zlarni qabul qiladilar ularni aylantiradilar teskarisiga o'giradilar bu qabul qilinishi mumkin emas qanday qilib samarali muloqotni bilmoqchi bo'lganlar uchun alfred korjibskiynin fan va aql idrok samuel xakiyavaning tafakkur va harakatdagi til va styuart chezning so'zlar zulmi kabi kitoblari mavjud siz buni bilmasangiz kerak lekin ishlatadigan so'zlaringiz kommunikativ ahamiyatga ega emas misol uchun boshlang'ich maktabni olaylik o'qituvchi bolaga bu to'g'ri emas desa bu unga hech narsani tushuntirmaydi o'ylab ko'ring bu to'g'ri emas bu sizga nimalarni anglatishi mumkin hech narsani va o'qituvchi bu men sizga aytganim emas deganida bu ham bolaga hech narsani tushuntirib bermaydi tilimizning ko'p qismi bo'sh yana bir ahmoqona so'z bor bu so'z sevgi mendan g'azablanmang oxirigacha tinglang ko'pchiligimiz hayotda qilgan hamma ishlarimizni ham yoqtiravermaymiz men bunga aminman biz xatolarga yo'l qo'yamiz biz noto'g'ri qarorlar qabul qilamiz shunday qilib ba'zida biz o'zimizni sevamiz ba'zan ozgina ba'zan umuman sevmaymiz sevgi o'zgaradi va doimiy bo'lmaydi agar siz turmush qurgan bo'lsangiz ham bir biringizni sevsangiz ham sevgingiz ba'zida kuchli goh zaif gohida esa jin ursin bunga qanday qilib qo'l urdim ekan deb yuborasiz ya'ni sevgi o'zgaruvchan va doimiy emas shuning uchun bizlar nima bo'layotganini tushunmaymiz jamiyat yigitga shu qadar ta'sir qiladiki natijada u ma'lum bir turdagi qizlarni yoqtiradi ammo u butunlay boshqa turdagi qizga uylanadi shu bilan birga u doimo boshqa qizlarga qaraydi va ular haqida bu odamga nima bo'lyapti o'zi deb o'ylashadi ha unga aslida hech narsa bo'lgani yo'q u shunday tarbiyalangan yomon yoki yaxshi odamlar yo'q na ijodkor va na dangasa odamlar kabi bu bema'niliklarning barchasi sizning mamlakatingiz tomonidan uqtiriladi endi men sizga bu haqida biroz aytib beraman agar siz amazoniyada kallaouchilari orasida o'sgan bo'lganingizda unda ovchi bo'lar edingiz va agar men 5 ta kesilgan quruq boshlar borligi sizni bezovta qiladimi deb so'rasam u ha bezovta qiladi chunki akamda 20 ta bor degan bo'lardi u aqldan ozganmi yo'q bu uning madaniyati uchun odatiy hol agar siz qadimgi rimda o'sgan bo'lsangiz va deylik siz nasroniysiz o'shanda rimliklarning turli xudolari bo'lgan va keyin siz bitta xudo bilan ularning qarshisida paydo bo'lasiz bunday qilish uchun siz aqldan ozgan bo'lishingiz lozim va ular sizni ko'plab och sherlar bilan maydonga uloqtirib yuborishadi ular tomoshani ajoyib qilish uchun bir hafta davomida sherlarga ovqat bermaydi so'ng sherlar tanani oson yirtib tashlashlari uchun nasroniylarning kiyimlarini yechib olishadi butun boshli oilalar shanba va yakshanba kunlari masihiylarning sherlarga yem bo'layotganini tomosha qilish uchun kelishadi shunda bolalar dada kelasi hafta ham nasroniylarning sherlariga yem bo'layotganini ko'rish uchun kelsak bo'ladimi deb iltimos qilishadi dadasi esa agar o'zingizni yaxshi tutsangiz deb javob qaytaradi bu odamlar ham aqldan ozganmi yo'q bu ularning madaniyati uchun normal holat xuddi biz boshqasining boshiga urib tan jarohati yetkazadigan boks janglarini ko'rganimiz kabi biz qilayotgan hamma narsa juda ahmoqona va sivilizatsiyadan uzoqdir biz hali madaniyatli emasmiz shuning uchun bizda qamoqxonalar politsiya urushlar va boshqa muammolar bor inson uchun keraksiz azoblar chunki odamlar hali hech narsani tushunmaydilar bugungi kunda maktablarning vazifasi ta'lim berish emas ular sizni ulkan mashinadagi kichik kishlik qism bo'lishga tayyorlaydi ular sizni duradgor muhandis yoki arxitektor bo'lishga asta sekin tayyorlab boradi lekin bu noto'g'ri sohalar ular sizga qanday qilib universal bo'lishni sivilizatsiya tarixini tushunishni o'rgatishlari lozim hech bir universitetda bunday emas kelajakda ularning hammasi yopiladi va odamlar universal bo'lishlari uchun o'qitiladi shunday qilib ular insonning xatti harakatlarini insonni nima shakllantirayotganini uni nima harakatga keltirishini tushunib oladilar biz hammamiz har xil turdagi odamlar borligiga ishonish uchun tarbiyalanganmiz yaponlarning miyasi texnologiyani o'rganishga qodir emasligi xitoyliklar ba'zi narsalarni tushunmasligi yerto'langizni tozalash uchun har doim ahmoq polyak kerakligi bu yolg'on va la'nati italiyaliklar makaronliklar mafiyani mamlakatga olib kirdi bu nafratning barchasi arzon ishchi kuchi tufayli yuzaga keladi ko'pincha ilk bor irlandlar amerikaga kelganlarida ular amerikaliklar ishlagan pulning yarmiga ishlashga rozi bo'lganlar bu larnati irlandlardan qutulish vaqti keldi ular muammodan boshqa narsa emas ular bizning ishimizni olib qo'yishdi shuning uchun biz ulardan g'azablanamiz buyuk depressiya davrida zavodda ish o'rinlari e'lonlari e'lon qilinganida yuzlab odamlar ishga kirish uchun navbatga turishgan oddiy amerikaliklar esa oddiy degani biroz g'alatiroq shunda oddiy amerikaliklar keling makaronliklarni navbatdan chiqaraylik keling filippinliklarni chetga suraylik deyishdi chunki ular bizning ishimizga da'vo qilmoqdilar. shuning uchun ularni yomon ko'radilar irqiy nafrat maqbul deb hisoblanadi u jamiyat tomonidan ishlab chiqariladi men sizga shuni aytmoqchiman oddiy amerikalik bola yoki yunon bolasi yoki frantsuz bolasi natsistlar germaniyasida o'sgan bo'lganida faqat Heil Hitler, Deutschland über alles, germaniya birinchi navbatda u millatchiga aylanardi agar siz amerikada o'sgan bo'lsangiz ha sir men amerikalikman va bu bilan faxrlanaman deysiz aksariyat amerikaliklar birinchi prezident George Washingtonda 300 ta qul bor bo'lganini bilishmaydi bugun u jinnidek qamalgan bo'lardi Gary truman prezident truman shlyapa sotuvchisi bo'lganini ham ko'pchilik bilmaydi prezidentlik uchun mutlaqo ahmoq shaxs hukumatdagi bu odamlar kimlar siyosatchi mə? nima mening so'zimni qabul qilishingizni xohlamayman men sizdan o'zingiz tanigan har qanday siyosatchining oldiga borib yoki tanimagan siyosatchidan qanday qilib siz tuproqni quritmasdan tezroq oziq ovqat yetishtirasiz ochlarni qanday to'ydirish kerak deb so'rashingizni istayman ular sizga bilmayman deb javob qaytaradi avtomobillar <laughs> to'qnashuvlarining oldini qanday olish mumkin bilmayman qanday qilib magistrallarni xavfsizroq qilish mumkin bilmayman ko'rdingizmi ular <laughs> hech narsani bilishmaydi mening so'zimni qabul qilmang borib ulardan so'rang ular aslida hech narsani bilmaydi men esa butun dunyodagi barcha siyosatchilarni nazarda tutyapman barcha davlatlar axloqsizdir agar siz nima haqida gapirayotganimni tushunmasangiz amerika amerikani qayerdan olgan deb o'ylaysiz nima deb de o'ylaysiz hindular bizning oldimizga keling rohatlaning butun yerimizni tortib oling deganlarmi yo'q biz minglab hindularni o'ldirdik biz hindularning ishini yanada qiyinlashtirish uchun 50 million bezonni ochlikda nobud qildik va hindular jang qilishdi ular yerni qaytarib olish uchun kurashdilar ammo hukumat bu tajovuzkor hindulardan qutulish kerak degan qarorga keldi ular biz xohlagan narsaga mos kelmaydi deyishdi va hukumat har bir o'ldirilgan hindu uchun o'n dollar taklif qildi va kimdir kelib men hozirgina o'nta hinduni o'ldirdim desa hukumat biz buni qayerdan bilamiz hindulardan bir parcha bo'lsa ham olib kelinglar deb aytdilar shunday qilib ovchilar hindularning bosh derisini tozalashni boshladilar amerikaliklar hindular emas va biz har bir o'ldirilgan hindu uchun 10 dollar olish maqsadida 10 bosh terisini olib keldik amerikaliklar buzuq fransuzlar buzuq greklar buzilgan hamma xalqlar axloqsiz ular angliya hech qachon quyosh botmaydigan imperiyadir deyishadi sizningcha angliya bu yerlarni qayerdan olgan minglab odamlarni o'ldirish orqali ularga ega bo'lgan agar siz qo'shningizni yoqtirmasangiz va uni to'ppancha bilan otgan bo'lsangiz va o'q ok borib unga tegmasa siz qotil emassiz ammo sizning aniqligingiz yaxshiroq bo'lsa siz qotilsiz endilikda lazerli mo'ljalga ega avtomatik pulemot mavjud u sizga qaratilsa va tepki tortilsa o'qlar uchib chiqadi agar u sizga qaratilmasa o'qlar uchib chiqmaydi shunday qilib ular o'q ok dorilarni tejishadi qurollar aqlli bo'lib bormoqda askarlar aqldan ozishmoqda ular o'ldirish mashinalari biz askarlarni maktablarga qaytarish orqali muammolarni hal qilishga o'rgatgan bo'lardik xalqlar o'rtasidagi kelishmovchiliklarni qanday yengish mumkin qishloq xo'jaligini qanday yaxshilash kerak bo'ronlar yurak kasalliklari bilan qanday kurashish lozim mana haqiqiy qiyinchiliklar qotillik emas odamlar o'ldirilayotganda shaharlar bombardimon qilinayotganda masalan abortni olaylik ba'zilar xudoyim bu dahshatli ular abort qilishadi jon olishadi deydilar agar bu odamlar to'g'ri tarbiyalangan bo'lganida urush payti ular homilador ayollarni bolalarni hammani o'ldirardilar nega ular urushga qarshi kurashmaydilar nima uchun faqat abortga qarshi bizning maktablarimizda barchasi dahshatli tarzda yomon universitetlar endi har qachongidan ham yaxshi jihozlarga ega biroq urushlar tobora kuchayib bormoqda bugungi kunda atom bombasi kobalt bombasiga nisbatan kuchsizroq hisoblanadi u ko'proq odamlarni o'ldirishga qodir har bir suv osti kemasi men aqsh haqida gapiryapman bu men ma'lumotga ega bo'lgan yagona davlat hozir aqshda işte, 300 ta suv osti kemasi bor dengiz kuchlarining fikriga ko'ra ularning har biri barcha urushlarni birlashtirgandan ko'ra ko'proq vayron qiluvchi kuchga ega bu bilan nimaga erishish mumkin va keyin ular sizga yaxshi bo'l mehribon bo'l deyishadi qanday qilib siz yaxshi yoki mehribon bo'lishingiz mumkin faraz qilaylik menda sizning fabrikangizdan 10 barobar tezroq mahsulot ishlab chiqaradigan zavod bor xuddi shu mahsulot agar men texnologiyani siz bilan baham ko'rsam men raqobatdosh ustunligimni yo'qotaman agar men patentlarga ega bo'lsam unda dunyo odamlarini o'z hayotini yaxshilaydigan mahsulotlar ishlab chiqarish imkoniyatidan mahrum qilaman qanday qilib bu vaziyatda munosib bo'lish mumkin yakshanba kuni ular cherkovga borishadi lekin ular u yerda nima qilishyapti boshqalarning kiyimlariga ki qarang har biri bir biridan ustun turish uchun kiyingan ular cherkovga borganlarida u yerda asosan nima qilishadi ular xudoni xafa qiladilar bizga yangi mashina kerak xotinimga yangi mashina kerak men qishloqda uy istayman menga esa bu kerak va menga bu va shunga qaramay xudo hamma narsani biladi deyishadi sizga cherkovlarda shunday o'rgatiladi xudo hamma narsani biladi u har bir sayyorani har bir galaktikani yaratdi bir marta jamoatda men bir xizmatchini haqorat qildim agar xudo hamma narsani bilsa nega iso xudoni haqorat qildi deb so'radim u men isoning xudoni haqorat qilganini eslolmayman dedi axir iso xochga miqlangan, lekin ular uni xochga mixlashlaridan oldin u osmonga qaradi va dedi ota ularni kechir chunki ular nima qilayotganlarini bilishmaydi xudo javob berdi jin ursin lekin men buni bilmagandim rahmat agar u hamma narsani bilsa iso unga nima haqida gapiryapti siz nima haqida gapiryapsiz agar u hamma narsani bilsa Maniya xola kasal u qiynalmoqda og'riqni yengillashtiring Jinursun, maniya xola kasalligini bilmasdim mayli inson xudoni o'z suratida yaratadi shunda jahli chiqib xudo nuh o'zingga kema qur chunki men butun hududni suv bilan bostiraman o'zim yaratgan mavjudot o'zimga yoqmayapti deydi u hammani o'ldirmoqchi shunday qilib nuh kema quradi agar u har bir jonzotdan bir juftdan olganida edi kemaning uzunligi bir chaqrimcha bo'lar edi ulardan qolgan axlatni kim tozalaydi bu juda kulgili hikoya aqlli odam buni tushuna olmaydi. men latifa o'rniga muqaddas kitobni o'qiyman chunki unda ma'noni o'z ichiga oladigan hech narsa yo'q xudo taxtda o'tirib olgan u erkak va ayolni yaratadi ularni go'zal bog'ga yuboradi keyin esa ilonni tik yuradigan ilonni yaratdi muqaddas kitob shunday deydi ilon vasvasaga soladi bilim mevasini tatib ko'ring va moma havo taslim bo'ladi keyin xudo ularni haydab yuboradi va darvozani ortlaridan berkitib qo'yadi mehribon va rahimdil xudo muqaddas kitob qarama qarshiliklarga to'la ajablanarlisi shundaki nega buni hech kim sezmaydi muqaddas kitobda ham agar siz iymonli bo'lsangiz o'ldirmang deb aytilgan muqaddas kitobda siz chorshanba va payshanba kunlari o'ldirishingiz mumkin deb aytilmagan unda o'ldirma deb yozilgan u yana aytadi dushmanni sev bu nimani anglatadi agar kimdir yuzingizga ursa boshqasini tutib berishingiz kerak ekan urush paytida bularning barchasi qanday sodir bo'ladi bu masihiylarga nima bo'lyapti o'zi bir kuni Larry king mendan fresko nasroniylik haqida nima deb o'ylaysiz deb so'radi bu ajoyib g'oya buni qachon hayotga tatbiq etishadi ochig'ini aytsam men hali odamlarni kechira oladigan dushmaniga yaxshi munosabatda bo'ladigan yuziga ursa narigisini tutib beradigan eshiklariga hech qanday qulf osmaydigan och odam taqillatganida uni ichkariga taklif qilib hamma narsada xohlaganingizcha odamlar sizga shunday qilgan bo'lsa siz ham ularga shunday qiling deb aytadigan biror bir xristianni uchratmadim xulosa shuki barchamiz farovonlikka muhtojmiz butun dunyodagi barcha odamlar toza havo toza suv unumdor yer va tegishli ta'limga muhtoj tegishli ta'lim nimani anglatadi qishloq xo'jaligi tabiat tabiat bilan munosabatimiz munosabatlarimizni o'rganish ta'limning vazifasi bizga o'z xohishimizga ko'ra yashash vositalarini berishdir siz xohlagan tarzda emas ular sizdan vatanparvarlikni xohlashadi bu ular sizni nazorat qilishni xohlashlarini anglatadi vatanparvarlik Einstein aytganidek kasallikdir ammo u bu haqida omma oldida gapira olmadi amerikaga birinchi ko'chib kelganida u sotsialist edi unga sotsializm haqida gapirma aks holda eshagingni germaniyaga qaytarib yuborishadi deb maslahat berishdi shuning uchun u bu haqida gapirmadi men bir marta eynshteyndan jamiyatni o'rganish hamma uchun norma bo'lishi kerak deb o'ylaysizmi deb so'radim u sotsialistman lekin jamiyat anatomiyasini tushunmayman deb javob qaytardi u mendan siz matematikaga qiziqasizmi deb so'radi men ha asbob sifatida deb javob berdim ammo u jamiyat tuzilishidagi jarayonlar haqida hech narsa bilmas edi bir kuni men kommunistlardan kelajakda korrupsiyani qanday oldini olmoqchisiz deb so'radim ular xo'sh vaqt kelganda deyishdi işte. bu buyuk depressiya davrida edi vaqti kelsa biz buni hal qilamiz men ulardan millionlab odamlarni qayerga joylashtirasizlar deb so'radim mayli vaqt kelsa ishlaymiz men keling kommunistik partiyaning texnik bo'linmasini ochaylik yoki sotsialistik partiya har qanday partiya barcha odamlarning hayotini yaxshilash uchun korrupsiya hatto boshlanmasligi uchun ham dedim ularning jahli chiqdi siz karl marks ta'limotidan chetga chiqyapsiz ketishingizga to'g'ri keladi lekin men kommunizmni og'ishtirishga yoki buzishga urinmadim men ularga muammoni hal qilish usullarini berishga harakat qildim xolos keyin depressiya paytida men texnokratiyaga qo'shildim chunki ular hukumatda ilm fandan foydalanish haqida gapirishdi ammo bu tashkilotda qora tanlilar yo'q edi men esa nega qora tanlilar yo'q dedim mayli o'z guruhini boshlashsin deyishdi osiyoliklarchi deb so'radim ular esa osiyoliklarning texnologiyani o'zlashtirishga aqllari yetmaydi deyishdi barchangizga ma'lumki bugungi kunda ular robototexnika sohasida dunyoda birinchi bo'lib turibdi bizning turli odamlar haqidagi barcha fikrlarimiz noto'g'ri ular haqiqiy emas biz hamma odamlar o'z bolalarini sevishga moyil ekanligini tushunishimiz kerak hamma odamlar o'z farzandlarining yaxshi bilimli bo'lishini xohlaydi barcha odamlar ovqatlanish haqida bilishni xohlaydi. faraz qilaylik dori ishlab chiqaruvchilar haqiqatdan ham halol va ular kashnit sharbati qon bosimini tushirishini aniqladilar lekin kashnit sharbati sotish bilan pul ishlay olmaysiz ammo sotilgan har bir tabletka uchun 2 dollardan shilib olishingiz mumkin bitta juda ham eski kitob bor qiziq sizlarda kimdir u haqida eshitganmikin kitob 100 million dengiz cho'chqasi deb nomlanadi bu kitob haqida kimda qanday ma'lumot bor u har bir kutubxonada bo'lishi kerak edi lekin yo'q yuz million dengiz cho'chqasi nima haqida dori ishlab chiqaruvchilarning yolg'onlari haqida aytgancha bu kitob amerikada besseler bo'lgan va keyin odamlar hukumatdan ishlab chiqaruvchilarning davolarini tekshirish uchun oziq ovqat va dori sifatini nazorat qilish tizimini yaratishni talab qilishdi va ular bunga erishdilar endi bu muassasani ishlab chiqaruvchilarning o'zlari boshqaradi biz teginadigan hamma narsa korrupsiyaga botib ketadi robert Oppenheimer bir marta prezident garri trumanning huzuriga tashrif buyurib unga endi bizda atom bombasi bor nega uni yaponlar ko'rib turish uchun 30 chaqirim masofada dengiz qirg'og'iga joylashtirmaymiz va keyin biz uni yaponiyaga tashlab qo'yishimiz ham shart emas ularga taslim bo'lish imkoniyatini bering dedi gari truman mening kabinetimni darhol tark eting sizni endi bu yerda ko'rishni istamayman deb javob qaytardi va shundan so'ng u Hiroshima va nagasakiga atom bombasini tashladi chunki u ahmoq edi aksariyat prezidentlar juda ahmoq odamlardir ular ekologiya jamiyat evolyutsiyasi haqida hech narsa bilishmaydi hech bir siyosatchi hali ekinlarning unumdorligini oshirmagan avtomobillarni xavfsizroq va samolyotlarni ishonchliroq qilmagan ular u yerda nima qilishyapti o'zi ular bu ishga qanday erishdilar bizning ta'limimizda qandaydir dahshatli xatoliklar mavjud vashingtondagilar faqat ular haqida gapirishim mumkin menimcha hamma mamlakatlar o'xshash vashingtondagilar inson xatti harakati eng yangi texnologiyalar haqida ko'proq bilishlari kerak ular sizga agar erkinlikni istasangiz kongressmeningizga xat yozing deyishadi nega unga xat yozish kerak u shundoq ham hamma narsani bilishi kerak emasmi samolyotda uchayotganingizda siz samolyot yarim soatdan buyon burchak ostida uchmoqda iltimos uni tekislang degan mazmunda uchuvchiga üç xat yozmaysizku to'g'rimi ular o'z ishlarini bilishadi hukumat bilan ham xuddi shunday ular zamonaviy texnologiyalar inson xatti harakatlari haqida hamma narsani bilishlari kerak qachonki odam qamalsa deylik bir yuz ellik dollarlik soatni o'g'irlab ketgan va bu jinoyatni to'rtinchi marta sodir etsa yetti yilga qamaladi unga soatni shunchaki berib yuborishingiz mumkin bu qancha turishini hisoblab ko'ring u yetti yil davomida boqilishi shifokorlarga olib borilishi lozim shu bois unga mana shu soatni berib bir yuborishingiz ancha arzonga tushadi odamlarga kerakli narsalarni berish ularni o'ldirishdan ko'ra ancha arzon chindan ham bu ancha arzon bir umrlik qamoq jazosini o'tayotgan odamlarni o'ylab ko'ring bilasizmi bu qanchaga tushadi ular zargarlik do'konini o'marib 3-400 dollar olib ketmoqchi bo'lganidan xavotirda insonni boqish har doim ham arzon emas biror kishi qamoqqa tashlanganida sizni ishontirib aytamanki u qanday bo'lsa xuddi shunday qaytib chiqadi ya'ni o'zgarmaydi baribir qamoqxonalar axloq tuzatish muassasalari deb ataladi lekin ular odamlarni qanday tuzatishni ham bilishmaydi ular bu sohada ishlashga tayyor emaslar boshqa tomondan psixologlar va psixiatrlar deb ataladiganlar mavjud umid qilamanki ular bugun zalda yo'q ular odamga bu bema'ni madaniyatga moslashishga yordam beradi agar sizning boshingizda hamma narsa joyida bo'lmasa odamlarni qanday qilib bu madaniyatga moslashtira olasiz nima demoqchi ekanligimni tushundingizmi shuning uchun hatto psixologlar va psixiatrlar ham madaniyatning bir qismidir va din ham isoga pul kerak iso hech narsaga muhtoj emas xudo hech narsaga muhtoj emas bundan tashqari sizga xudo dunyoni shunchalik yaxshi ko'rishi va unga yagona o'g'lini berganligini aytishgandir muqaddas kitobga ko'ra iso xochga mixlangan qayta tirilgan va osmonga ko'tarilgan bu vaziyatda qurbon qayerda o'ylab ko'ring biz o'qiganlarimiz haqida o'ylamaymiz ham biz shunchaki o'qiymiz va shunchaki suhbatlashamiz bizdan kimgadir ovoz berishni so'rashsa biz o'zimiz tarbiyalagan modelga mos keladigan kishiga ovoz beramiz agar sizga tushunarsiz bo'lgan narsani gapirsam unda tushunmadim deb ayting agar men sizning savolingizga javob bera olmasam siz mening savolimga javob bermadingiz deb ayting menga iltifot ko'rsatmang tomoshabinlarning savollari davomida biz loyiha g'oyalarini muhokama qilamiz men sizdan eng qiyin savollarni ham eshitmoqchiman men aytgan hech narsaga qo'shilmang menga muxlislar kerak emas men aytganlarimni tinglashingizni istardim va agar siz undagi fikrni ko'rsangiz unda harakat qiling agar siz venera loyihasini yoqtirsangiz bu xonadan chiqqaningizdan so'ng boshqa odamlar bilan loyiha haqida gaplashmasangiz hech narsa sodir bo'lmaydi demak agar sizga venera loyihasi yoqsa qarang u mukammal emas bu hozirgi jamiyatga qaraganda ancha yaxshi va u yanada yaxshilanadi rivojlanishning chegarasi yo'q ba'zilar meni utopiyaga moyil deb o'ylashadi menimcha mukammal dunyo yaratish mumkin bu unda emas ishga yaroqli shaharni loyihalashtirsam ham bu shahar faqat kelajak avlodning qo'llarini bog'laydi chunki ular baribir ham o'z shaharlarini rivojlantiradilar menga haykal o'rnatib shahar markaziga qo'ysangiz odamlarni orqaga tortadi oldinga borish uchun esa siz vazifani tanlashingiz tahlil qilishingiz takomillashtirishingiz va davom etishingiz lozim tarix anchayin qashshoq siz undan ko'p narsani olmaysiz. agar siz faqat tarixni o'rgansangiz sizda yangi g'oyalar bo'lmaydi biz oldinga borishni xohlaymiz utopiya mavjud emas qaysi shaharni loyihalashtirsam hozir eng yaxshisi bo'ladi vaqt o'tishi bilan biz yangi narsalarni o'rganamiz va shahar o'zgaradi hech narsa saqlanishi yoki o'zgarmasligi mumkin emas deyarli barcha narsa o'zgaradi hech qanday me'yor va chegara tushunchasi mavjud emas bu dinning muammosi u esa afsuski o'zgarmaydi hammasi avvalgidek tasavvur qiling siz osmondasiz yerga qarang va afrikadagi och bolalarni urushlarni ko'ring shunda ham jannatni qulay joy deb topasizmi albatta yo'q bir kuni farishtalar to'daga birlashib xudoga qarshi chiqishdi shunday qilib xudo ularni u yerdan uloqtirdi shu tariqa ular buzuq farishtalar deb atala boshlandi agar hatto osmonda tinchlik bo'lmasa yerda u qayerdan bo'lsin muqaddas kitobni o'qiyotganingizda o'zingizga nisbatan shafqatsizlarcha halol bo'lishingiz kerak agar o'zingizga nisbatan halol bo'lmasangiz bundan hech narsa chiqmaydi muqaddas kitobda shunday deyilgan hukm qilmanglar zero hukm qilinmaysizlar bu hech kimni hukm qilmang degan ma'noni anglatadi de. siz uni nima shu kuyga solganligi haqida yetarli ma'lumotga ega emassiz muqaddas kitobda ham shunday deyilgan hammasi xudoning irodasidir bu hamma uchun amal qiladi nogironlar aravachasida bo'lgan va ko'rlar uchun ham bu har kim bilan sodir bo'lishi mumkin din esa bu bilan nima qilishni ham bilmaydi 1927 yili menda bir g'oya yaraldi unga men ko'rshapalaklar tufayli ega bo'ldim ular tunda uchib yurishadi va hech narsaga urilishmaydi ular buni qanday uddalashadi ovoz to'lqinlari orqali va men quloq orqasiga kiyish mumkin bo'lgan kichik moslama yasadim u turli balandlikdagi tovushlarni chiqaradi shuning uchun siz ko'r bo'lsangiz ham eshik ochilganini eshitishingiz mumkin ovozli signal orqali oldingizda turgan obyektni bemalol eshita olasiz agar bunday qurilma mavjud bo'lsa ko'rlarga oq ok hassa yoki yetaklab yuradigan it aslo kerak bo'lmaydi hozir biz sun'iy ko'rish qurilmalari ustida ishlayapmiz men ishonamanki inson har qanday muammoni hal qilishga ilişki... aytgancha germaniyani qo'llab quvvatlayapti deb o'ylamang amerikaliklar nemislarda kauchuk tanqisligini yuzaga keltirish maqsadida blokada o'rnatdilar biroq ular sintetik kauchuk yaratish uchun yetarli texnik mutaxassislarga ega bo'lib chiqdi shunday qilib ular o'zlarining kimyoviy zavodlarida samolyotlar uchun kauchuk va boshqa narsalarni ishlab chiqarishga muvaffaq bo'lishdi shuning uchun texnik mutaxassislar bilan ham tushuning men hukumatda ilm fan yoki olimlarni ko'rishni xohlamayman ularni dehqonchilik kabi aniq vazifalarga tayinlashlarini istayman agar siz bir joyda ikki barobar tez don yetishtirsangiz tuproq quruq qoladi shuning uchun biz tuproqni quritmasdan qanday qilib tezroq don yetishtirishni bilmoqchimiz aqsh armiyasi mayami qirg'oqlaridan okeanga oltmish e besh tonna zaharli gaz tashladi Gulf Stream oqimiga yaqin joyda agar armiya buni qilayotgan bo'lsa qanday qilib mamlakatni sevish mumkin ular nima qilayotganliklarini bilishmaydi biz sizdan zaharli gazni tashlashingizni xohlaymiz ha sir biz endi itoatkor odamlarni xohlamaymiz biz odamlar nima bo'layotganini tushunishlarini istaymiz biz senatorga navbatdagi bir ahmoqqa ovoz berishingni istamaymiz ular qobiliyatsiz ularning hammasi bugun sizda hamma narsa borligi ya'ni elektr chirog'i samolyotlar avtomashinalar demoqchimanki bunga sizning mutlaqo aloqangiz yo'q siz shunchaki ushbu texnologiyalar mavjud bo'lgan mamlakatda tug'ilgansiz siz ularga shunchaki ega bo'ldingiz orangizda kimdir elektr chiroqlari radio televizor ustida de ishlagansiz deb o'ylamayman bunday odamlar kam bularning barchasi sizga shunchaki nasib etdi bu yomonmi albatta yo'q fresko siz hamma narsani bekorga berishni xohlamaysizku to'g'rimi bu prinsson universiteti talabasi edi u menga siz hamma narsani bekorga bermoqchisiz dedi men undan kollejda o'qish uchun pul to'laysizmi deb so'radim u yo'q otam to'laydi deb javob berdi men bundan o'zingizni yomon his qilyapsizmi dedim ammo u hali ham hech kim bekorga hech narsa olmasligiga ishonishini aytdi keyin men unga aftidan sizning otangiz badavlat odam va u vafot etganida uning pullarini sizga emas balki saraton va yurak fondlariga o'tkazishini xohlarsiz axir siz hech narsa tekinga berilishi kerak emas deb hisoblaysizku to'g'rimi deb De aytdim u bir daqiqa dedi hamma bekorga olishni xohlaydi sayyorani bekorga olgansiz siz shu yerda tug'ilgansiz ajoyib manzaralar moviy osmon ularni siz yaratmagansiz bu sizni tashvishga solyaptimi albatta yo'q ammo siz havoda tutun mashina chiqindisi bo'lgan iflos muhitda tug'ilgan bo'lsangiz xo'sh shunday bo'lish kerak ekan deysiz lekin bunday bo'lmasligi kerak buning sababi hukumatdagi odamlar mutlaqo qobiliyatsiz siz haqiqatdan ham stress og'riq qamoqxona politsiya jinoyatsiz dunyoni xohlaysiz buni iloji bormi cherkov asrlar davomida buning uddasidan chiqishga harakat qilib kelmoqda ular buni qanday qilishni bilishmaydi ammo ular mehribon bo'l yaxshi bo'l deyishdan aslo charchashmaydi buni qanday qilish kerak farzandlarim o'qishni o'rganishlarini xohlardim menda ikkita farzand bor lekin men ularga o'qishni o'rgatmaganman kechqurun kitob ochib ularning to'shagiga o'tirdim va ularga kitob o'qidim men ularga bolalarni qiziqtirgan hamma narsani o'qib chiqdim o'g'lim bilan ham shunday bo'ldi u taxminan 4 yoshda edi men unga dinozavrlar haqida kitob o'qidim ikki dinozavr uchrashganda mayli buguncha hammasi shu dedim va kitobni yopdim va u xo'sh dinozavrlar uchrashganda nima bo'ldi eshit o'qishni o'rgansang o'zing tushunib olasan dedim men unga o'qishni o'rganish istagi uchun sabab berdim ularni shunchaki o'rgatma. ularga matematikani o'rganish istagi uchun sabab bering o'qituvchilar esa sizga o'qishni o'rgatadi kichkina ivashka va uning echkisi bozorda sigir bor edi mo mu dedi sigir bu nima bema'nilik bu yerda qandayligini bilmayman lekin amerikada Mickey Mouse klubi bor agar sharoitlar uni Mickey sichqoncha klubiga qo'shilishga majbur qilsa bolaga nima bo'ladi u ahmoq bo'lib ulg'ayadi tushundingizmi bolalar hamma narsani bilishni xohlashadi samolyotlar qanday uchadi dadajon nega lampochka yonyapti u bilmayman odatda dadalar hech narsani bilmaydi kongressmenlar esa bundan ham kam shuning uchun men sizda hamma narsa texnikadir deb aytaman o'ylab ko'ring agar texnologiya olib tashlansa elektr stansiyalari yopilsa ertaga muzlatgichlardagi barcha oziq ovqatlar los anjelesdan san fransiskogacha yomonlashadi barcha ovqatlar chiriydi sizda bor narsa bu texnologiya agar siz elektr stansiyalarini o'chirsangiz avtomobil va kemalarni yana surish kerak bo'ladi volgada xuddi shunday bo'lgandi qayiqlarni qo'l bilan tortishgan saldovchilar qullar qamchi zarbasi ostida ishlardilar qadimgi davrlarda qullik keng tarqalgan edi podshohlar o'zlarini xalq ustidan hukmronlik qilish uchun yuqoridan saylangan deb hisoblardi mening pozitsiyamdagi odamlar dunyoni yaxshilashga harakat qilish uchun tanlangan deb o'ylashni yaxshi ko'radilar ilohiy kuch ularni boshqaradi qarang ilohiy kuch hech kimni boshqarmaydi xristianlar sherlar oldiga tashlanganida ular xirqiroq bo'lguncha ibodat qilishdi konslagerlardagi yahudiylar ham ibodat qilganlar yakunda esa baribir yoqib yuborilgan massachusets shtatining salim shahrida agar ayollar biron narsa qila boshlasa yoki biror narsaga rozi bo'lmasa ular jodigar deb tan olingan va tiriklayn yoqib yuborilgan ammo bu yerda siz bilmagan bir narsani aytaman men amerika qo'shma shtatlari haqida gapiryapman bir oz boshqacha fikrda bo'lgani uchun yuzlab ayollar e tiriklayn yoqib yuborilgan lekin siz bilmagan narsa shuki topilgan har bir jodigar uchun o'sha odam uning bank hisobini va yerini olgan shunday qilib jodigarlarni qidirish juda yaxshi ish bo'lgan qanchalik ko'p jodigar topilsa shuncha ko'p pul olingan kamiga ozodlikda ham qolgan bu dunyo boshi bilan urushib qolgan va men buni jiddiy aytyapman siz yashayotgan dunyo ahmoq odamlardan jumladan harbiylardan iborat pentagon va Washington o'zlarining vazifasi mamlakatni himoya qilish deb o'ylashadi lekin siz nima o'ylab topishingizdan qat'i nazar boshqasi uni qanday aylanib o'tish yo'llarini axtaradi o'zingizni himoya qilishingizni iloji yo'q odamlar aeroportga borib ro'yxatdan skanerdan o'tkach, hammasi yaxshi deb o'ylashadi men zaharli gaz chiqaradigan kiyimlar yasay olaman siz har doim aldashingiz va aylanib o'tishingiz mumkin men albatta bunday qilmagan bo'lardim men qurol ustida ishlamayman men armiyaga chaqirilganimda mendan birinchi bo'lib so'raganlari shunday bo'ldi presko sen yuqoriga emas yon tomonga portlovchi bomba yasay olasanmi men buni qanday qilishni bilmayman deb javob berdim chunki muqaddas kitobda marvardilaringizni cho'chqalar oldiga tashlamang deb yozilgan odamlar hali ham bilimsiz ularda ommaviy qirg'in qurollari bo'lmasligi kerak ular undan qanday foydalanishni bilishmaydi ular inson hayotini yaxshilaydigan texnologiyaga ega bo'lishlari lozim din aynan shu narsaga harakat qilmoqda men insoniyatning birodarligiga eng yaqini bu venera loyihasi deb aytgan bo'lardim men sizga odamlar haqida yana bir narsani aytib berishga harakat qilmoqchiman agar go'daklikdan fashistlar germaniyasida o'sgan bo'lsangiz xayl gitlerdan boshqa hech narsani ko'rmaysiz agar siz fransiyada o'sgan bo'lsangiz La Tour Eiffel, xuddi shu mimika, imo ishoralar agar siz amerika qo'shma shtatlarining janubida o'sgan bo'lsangiz janubiy urg'u bilan gapirgan bo'lar edingiz. va agar men urg'u bilan gaplashishni to'xtating deb aytsam siz buni qila olmasdingiz bu sizning so'zlaringizmi yoki ularni atrofingizdan oldingizmi oddiy bir bolani olib al olti yoki o'nta odobli ayollar orasida o'stirsangiz ayollar erkaklar kabi gapirmaydilar ular qo'llarini ko'p silkitadilar ularning yuz ifodasi boshqacha hozir men kabi agar bola ular bilan katta bo'lganida u ayol kabi imo ishora qilgan bo'lardi agar siz italiyada o'sgan bo'lsangiz siz keling ovqatlaning bu yaxshi taom degan bo'lardingiz ular o'z madaniyatini aks ettiradi shunga qaramay agar siz germaniyada o'sgan bo'lsangiz dyuchlend uber alles der edingiz agar siz boshqa davlatda o'sgan bo'lsangiz suhbatdoshingiz qayerdan ekanligini uning nutqi orqali aniqlashingiz mumkin qani Mike va uning avstraliyadan ekanligini bilasiz qani Mike, siz ham xuddi shunday deysiz siz ham xuddi shunday yuz ifodalariga ega bo'lardingiz bunday so'z bor individuallik ammo uning o'zi yo'q biz hammamiz madaniyatimiz timsolimiz agar siz fransiyada 10 yil yashagan bo'lsangiz keyin 10 yil davomida germaniyaga ko'chib o'tgan bo'lsangiz nemis fransuzcha urg'u bilan gapirasiz va bu bilan hech narsa qila olmaysiz biz madaniyatimizni aks ettiramiz hammamiz va ular sizga boshingiz bilan o'ylang deyishganda yo'q unday qila olmaysiz. chunki siz yo amerikalik yo fransuz yo nemis yoki yunon yoki italyan kabi fikr yuritasiz nemislar qo'shma shtatlarga kelganlarida ular endi men oilamga nima bo'lganini aytaman deyishadi ular shunday gaplashishadi ular uni singdirib olganlar bu nemis va ingliz tillarining aralashmasi ko'p yillar oldin men ernst udetga ishlaganman u ikkinchi jahon urushi paytida eng zo'rlaridan biri edi u yetmish bitta samolyotni urib tushirgan va bir kuni men undan qanday qilib siz yetmish bitta samolyotni urib tushirishga muvaffaq bo'ldingiz deb so'radim besh yoki oltitasini urib tushirish mumkin lekin qanday qilib yetmish bitta samolyotni urib tushirsa bo'ladi u bu juda oddiy fresko men eskadronlar ustidan uchib o'tdim va yangi kelgan yomon uchuvchini qidirdim va uni otib tashladim u yaxshi odammi oliy himmatmi insonparvarmi eddi rikinbeker bilan ham bir kun shunga o'xshash voqea sodir bo'lgan edi ularning hammasi eskadronlar ustidan uchib unchalik yaxshi uchmaydigan yigitlarni qidirib ularni otib tashlashdi buning uchun ular ko'plab medallar va ko'plab yulduzlarni oldilar agar siz o'ldirmang amrini takrorlaydigan imonlilar ko'p bo'lgan hududda o'sgan bo'lsangiz ularni armiyaga borishga ishontirish qiyin shuning uchun keyin yapon yoki ya xitoylik amerikaliklarga soxta tishlar berildi va frank Capra ular bilan biz nima uchun kurashamiz nomli filmni suratga oldi bu filmda xitoylik o'smirlar qanday qilib bir ayolni zo'rlaganlari ko'rsatilgan shundan so'ng harbiy xizmatni istaganlar 71% ga ko'paydi agar urush ish bersin desangiz odamlarni nafratlanishga o'rgatish kerak afsuski urushdan 10 yil o'tgach askar bu mening hayotimdagi eng hayajonli vaqt edi deydi va ularning aksariyati faxriylar klubiga a'zo bo'lishadi u yerda ular eski kunlarni eslashadi va o'sha la'nati piska ko'zli haromlarni qanday otib tashlashganlarini ham amerikaliklar nemislarni odamlar emas balki karam deb atashgan va ularni ham o'ldirishgan shunday qilib askarlar o'ldirish mashinalari agar siz urushlarsiz dunyoda yashashni istasangiz odamlar bilimli bo'lishi va barchamizga bir narsa to'g'ri ovqatlanish sog'lom hayot va tegishli ta'lim kerakligini tushunishingiz lozim qotillik emas urush o'z ortidan faqat nafrat qoldiradi odamlar ularning farzandlarini ota onalarini o'ldirganingizni eslashadi va ular siz bilan hisoblashmoqchi bo'ladilar ba'zida menga nega bu shimoli koreyalik la'natilar atom bombasi yasashyapti nega bu xitoylar katta armiya qurmoqdilar? ular biz uchun tahdid deb aytishadi yana qaytaraman mening so'zlarimni shunchaki qabul qilishingizni xohlamayman angliyada telegraf gazetasi nashr etiladi london telegrafi taxminan 7 yil muqaddam ular aqsh 7 davlatga bomba tashlashga tayyorlanmoqda sarlavhali maqola chop etishgan atom bombalari 7 davlatga kutilmagan hujum va ular bu mamlakatlarni sanab berishgan Shimoli koreya xitoy va biz yoqtirmaydigan boshqa davlatlar telegrafda shunday maqola chindan ham chop etilgan albatta siz uni ko'rmagansiz gazeta arxivini tekshiring mening so'zimni qabul qilmang va shundan keyin masalan xitoy biz angliya fransiya aqsh va boshqa mamlakatlarga bomba tashlaymiz desa biz tishimizgacha qurollangan bo'lardik shuning uchun ularning barchasi atom qurollarini ishlab chiqaradi ular bizdan qo'rqishadi amerikadan qo'rqishadi lekin bunaqa maqola borligini bilmagan odamlar nega la'nati xitoylar qurollanyapti deb so'rashadi nega bu la'nati koreyslar qurollanishyapti ular qo'shma shtatlardan qo'rqib qurollanishadi va qo'shma shtatlar haqida nima deyishadi ular yomon niyatda bo'lmasligi mumkin lekin ular ahmoq odamlardir agar ular haqiqatdan hujumga o'tmoqchi bo'lsalar ham gazetalarga xabar berish shart emas edi telegraf xabariga ko'ra bu haqda pentagon matbuot xizmati ma'lum qilgan buning sababi shundaki odamlar o'zlarini qanday o'rgatishgan ular uchun qanday yangiliklar tanlangan qanday qilib ularni eshitmasliklari kerak bo'lgan narsadan chalg'i. shuningdek evolyutsion ta'limot u uzoq vaqt davomida rad etildi amerika qo'shma shtatlarida aksariyat o'yin parklarida qurollar tanklar harbiy samolyotlar mavjud ekinlarni ko'paytirgan tibbiyotda muhim kashfiyotlar qilgan odamlarga yodgorliklar qo'yilishi kerak qo'lingizni yuving steril bo'ling shifokorlar o'liklarni yorishardi keyin esa darhol operatsiya usulida tug'ruqni qabul qilib olish uchun otlanardilar ayollar esa tug'ruq vaqtidagi istimadan o'lib ketishardi chunki shifokorlar o'liklarni yorib bo'lgach keyin qo'llarini yuvmaganlar qolaversa qo'llaringni yuvinglar degan shifokor aynan o'z so'zlari uchun universitetdan haydalgan sen kimsanki bizga nima qilishni aytasan har qanday o'zgarishlar qarshilikka uchradi ayollar huquqlari bolalar mehnati bolalar fabrikalarda ishlashgan albatta siz bu vaqtni ko'rmagansiz keyin bolalar mehnatini taqiqlash uchun namoyishlar uyushtirildi va ularga chirigan tuxum tashladilar odamlar ayollar huquqlari uchun kurashganida xuddi shunday ular tomonga ham chirigan tuxumlar uchgan ayollar huquqlari nimani anglatadi ayollar faqat ikkita narsa uchun kerak bu ularning ayollar haqidagi g'oyasi edi bilasizmi ayol kishi o'qib me'mor yoki muhandis bo'la olmaydi ular faqat ovqat pishirishga bolalarga qarashga yarashadi endi bu bema'nilik yo'qolib bormoqda ammo biz har bir qarich taraqqiyot uchun kurashishimiz kerak edi buni eslab qoling hech narsa oson kelmaydi hozir venera loyihasi haqida maqolalar chop etilmoqda chunki endi biz haqimizda ko'proq odamlar biladi ular shunday yozadilar fresko vatikandan yoki roshildlardan yoki katta banklardan pul oladi menda pul yo'q frescoda ikkita mercedes bor lekin mening mashinam yo'q ular faqat hokimiyatda qolish uchun har qanday mishmishlarni tarqatadilar yangi narsa qilishga ya yoki biror narsani o'zgartirishga harakat qilganingizda ham ular yo'lingizga to'sqinlik qiladi va bilasizmi bu qiziq keling o'ylab ko'raylik deyish o'rniga ular sizdan g'azablanishadi chunki siz ularning rejalarini buzasiz ehtimol bugun men sizga aytmoqchi bo'lgan narsa shudir oldinda bizni qiyin ish kutmoqda hammamiz uchun agar siz urushlar qashshoqlik ishsizlik ochlik insoniy azob uqubatlarsiz dunyoda yashashni istasangiz loyiha haqida boshqalarga ham aytib berishingiz kerak hech narsa qilmasangiz sizni ishontirib aytamanki hech narsa sodir bo'lmaydi <imkli>